Yaxşı. Assalomu alaykum. Aziz vatan do'stlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Demak, do'stlar, oxiri juda ham ko'pchilik kommentariyaga yozdi. Aviabiletlar haqida ma'lumot bering. Odamlar uchyaptimi, yo'qmi? Qachon O'zbekistonga ketamiz? Qachon O'zbekistondan kelamiz? Nimaga telefonni muncha ko'tarmaysizlar? Bugun hamma savollarga javob berishga harakat qilamiz. Video rolikka e'tiborliroq bo'linglar, do'stlar. Demak, eng birinchi gaplaringizdan bitta, savollardan bittasi. Nima uchun telefonlarga javob berolmayapsizlar? To'g'risini aytsam, telefonlarga javob berishga uspet qilmayapmiz. Juda ham ko'pchilik telefon qilishyapti. Oshanda misol odamlar mana bilet olishga kelib qolgan payti ham telefonlarga javob berish, ham bilet sotish o'zgina noqulayligi uchun telefonlarga javob bera olmayapmiz. Bugungi kunda bu muammoni yechimini topdik va yana bir insonni ishga oldik, aynan telefonlarga javob berish uchun. O'ylaymanki, savollarga javob bera oldim. Ikkinchi savolingizlar bu O'zbekistonga biletlar bormi? Qanchadan, nech pul degan savollarga hozir Muhammadjon javob beradi, hammasini eshitamiz. Muhammadjon, endi shu sizga savollar ko'p. Yurtdoshlarimiz aytayaptiki, biletlar hozirgi kunda mana bugungi chizoda qayerga bor, nech puldan bor, shular haqida o'zgina to'xtalib o'tsangiz. Xo'p. Avvalambor assalomu alaykum. Bugungi kunda juda ham ko'p reyslar qo'yilgan, ham Rossiya Ural kompaniyasi qo'ygan, O'zbekiston havo yo'llari qo'ygan. Yani hozirda Ural qimmat bo'layaptimi, O'zbekiston havo yo'llari mi? O'zbekiston havo yo'llari qimmatroq bo'layapti. Nech pul? Eng arzon 32200, eng qimmat 35500 gacha. Yani qayerlarga bor? Mana Rossiyani, O'zbekistonni qaysi nuqtalariga biletlar bor? Sankt-Peterburg, Toshkent 5-noyabrdan 28-noyabrgacha. Reyslar qo'yilgan. Bu O'zbekiston havo yo'llari. O'zbekiston havo yo'llari. Bilijashi 10-gacha. 35500, 35000'den kılıp veririz. 500 skitkası bunu. 10'dan kegin 32300 Özbekistan hava yolları. Bu Özbekistan hava yolları da juda ko'p kulaylılar var. Yeb içeri. Kulaylılar yani samolyot yangi. Komfortli uchuvchilarda. Boeing bo'lgan. Rossiyaniki de unaqangi e'tibor berilmaydi. Shuning uchun Rossiyaniki Buxoroga bor 31 mingdan, 29 ming ham sotdi, 28800 ham sotdi. Narxga qarab sotilyapti. Bu Sankt-Peterburgdan Buxoroga. Da. Yana Sankt-Peterburgdan masalan Vodiyga yoki Surxondaryo taraflarga bormi biletlar? Namanganga qo'yilish kutilyapti. Ural kompaniyasi yaqin arzonroq varianti. Arzonroq variantida 28 mingdan 30 minggacha bo'lish ehtimoli bor. Buni har bir reyslarni chiqishiga biz Rustam Rahmon Telegram kanaliga joylab boryapmiz. Telegram kanalda do'stlar, videoning tagida opisaniya bor, kommentariyada ham Telegram kanalimiz deb. O'shaqa kirib, har kunlik ma'lumotni olsanglar bo'ladi. Ya'ni bilet reyslar bo'yicha Rossiya ichidagi ma'lumotlar bo'yicha shu Telegram kanalimizda yangiliklar berib boryapmiz. Endi sizga yana bir savolki, mana hozir chastni reyslar ham qo'yilyapti-ku. O'zbekiston havo yo'llaridan tashqari chastni reyslar. Odamlari to'lolmay, ucha olmay qolgan reyslar bo'lyapti. Shu haqida nima ma'lumot bera olasiz? Bu qo'yilayotgan chastni reyslarga masalan, juda ko'p bo'lib ketdi bu reyslar. Shuning uchun kim qayerni xohlasa, shu yerda olgan. Oldin unaqa emasdi. Oldin tartib bilan, grafik bilan ketilyapti. Ortada nimadir bo'ldi, o'zgardi. Yaqinda 27 biz Navoiyga 27 oktyabr Sankt-Peterburg Navoiyga reysga bilet sotganmiz. 29 mingdan. Xo'p. Mana shu biletimiz bilan bugun xudo xolasi uchib ketadi, lekin juda ko'p odamlar bizga telefon qilyapti. 26'ga olganmiz, uchmadi. Bunun sababi 27 bilan 26'ni o'rtasida odamlar ko'proq 27'ga olgan, 26'ga kamroq odam olgan. Shuning uchun avia kompaniya zarar qilmaslik maqsadida 26'dagilarni ham 27'ga ko'chirishgan. Demak, bu agar shunday bilet oladigan bo'lsa, odamlar arzonroq biletlar oladigan bo'lsa, telefon qilib ogohlantiriladi odamlarni. Albatta, 3 kun oldin biz telefon qilib, reysiz 27-kundagi reys 29'ga ko'chirildi yoki 26'ga ko'chirildi, 3 kun oldin ogohlantiramiz. Tushunarli. O'ylaymanki, do'stlar, sizlar hamma savollarga javob oldinglar. Agar yana bir qanaqangdir ko'proq savollar bo'layotgan bo'lsa, birdan javob berib o'tsangiz bo'ladi. Eng ko'plarni olmang. Eski biletlar qanday bo'ladi degan
Sağolun, güzelim, köp. Eski biletler kanız karantinden olduğun gibi biletler mi? Ha, karantinden olduğun gibi biletler. Bizden o gene ki, bu biletlerde üstüge hiç kandı tuğla olsuz, laplatasız, oktyabr oyu köçürü verildi. Eğer alıştır olma gelirler, yine keler gün olsa, noyabrge bir pul alıştırışı mümkün. 13 bin'e bilet o gen. Ha, 13 bin rubl, 13 bin rubl edi biletler. Bu biletle 32.500, 32.300, 35.000. Lekin ana şu bizden sotu o gen odamda 13 binli biletle ketil olarak. 35 binli biletle onu almıştırıp ketip ketse böyle herhalde Özbekistan. Olar, hiç kandı bir son aşıkça kultu olamaydı. Fakat agentke borçlu ki aytamız agentke boradı. Ana şu günü hovlagan chislosu o'zgartirdi. O'zgartirib beradi. Tushunarli. Yana qanaqangi savollar ko'p bo'lyapti? Yo'q, ko'p savollar testdan qanday o'tamiz deb reysdan qolib ketganlar bor. Tushunib bir gapirib o'tsam bo'ladimi? Demak, testdan o'tmay yoki qanaqangidir klinikalarga borib, falshivi testlar qilib berganligi uchun odamlar uchmay ham qolishyapti. Bunda do'stlar, bizda aybimiz yo'q. Chunki biz berayotgan napravleniya hammasi nima desam bo'ladi, qonuniy hamma testlar olinadi, biz berayotgan napravleniya. Odamlar o'zlari borishib boshqa klinikalardan o'tishyapti. Klinika shunchaki qog'oz yozib berishyapti. Shular bilan uchmayotgan insonlar ham bor. Yo'q emas, oxirgi mana shu 3 ta odam qolib ketdi. Uni o'zimiz kelishilgan holatda o'zimiz yonimizdan bilet qilib berdigan. Hozirgacha hech qanaqa muammo bo'lgani yo'q. Biz tarafdan hech kim uchmay ketib qolgani yo'q, boshqa. Hammasi xudoga shukr uchishyapti. Bemalol kelib qo'rqmasdan biletlarni olishingiz mumkin. Biletni olganingizdan keyin qachon, qayerdan borib yana testdan o'tish uchun COVID'dan. Uni ham biz tushuntirib, aytib ko'rsatib o'tamiz. Uni o'tgandan keyin do'stlar 72 soat vaqt bo'ladi sizlarga. Shu spravka 72 soat sizlarga qo'llarga amal qiladi. 72 soat ichida uchib ketish kerak. Mana shuning uchun o'zgina e'tiborliroq bo'lasizlar, mana shunaqangi o'zgina nozik taraflari bor. Bilet olmoqchi bo'lganlar to'g'ri aviakassamizga kelsanglar, hamma imkoniyat bor. Yana juda ham ko'p uchraydigan savollardan bittasi bu qanday qilib kelsak bo'ladi. Kelishmasalar do'stlar, kelishyapti, bola davolanishga yoki aynan chaqiruv qog'oz bilan kelishyapti. Uning uchun batafsil ma'lumot olish uchun to'g'ri aviakassaga kelasizlar, aviakassadan ma'lumotni olasizlar. Shu bilan bir qatorda yana bir narsani eslatib o'tmoqchimanki, Rossiyani qolgan taraflariga, Rossiyani masalan Moskvaga, Yekaterinburgga uchsak bo'ladimi? Biletlar bormi deyotgan do'stlarimizga ham o'zi aytib o'tmoqchimanki, Rossiyani barcha nuqtalariga biletlar sotilyapti. Bemalol uchsanglar bo'ladi. Moskva hozirgi kunda 1000 rubl, 1500 rubl, oshib ketsa 2000 rublga bilet olasizlar. Ko'pchilik aytishi mumkin, bizning hujjatlarimiz yo'q. U yerda bazadan tekshiradimi, yo'qmi? Yo'q do'stlar, tekshirilmaydi. Biletni kak avtobusga oddiy qilib aytganda, avtobusga bilet olganda olasizlar, pasportingizni ko'rsatasizlar, Moskvaga uchirasizlar. 1500, 2000 rubl eng uzog'i. Birinchidan vaqtingiz tejaladi, ikkinchidan juda ham arzon. Hozir boshqa mashinalar ham o'ylaymanki, hattoki sapsamlar ham 4000, 5000 bo'lyapti. Avia reyslar Moskvaga juda ham arzon. Va tekshiruv yo'q. Sizlar aytganlardan tekshiruv yo'q. Bor maska, maskani rejimga nima qilishingiz, amal qilishingiz kerak. Pasport bo'yicha danillar bilan o'shamlar uchasizlar. O'zim ham bir necha marta uchib borib keldim Moskvaga. Hech qanaqangi unaqa muammo bo'lgani yo'q, tekshirish. Shuning uchun men uvering bo'lib sizlarga aytayapman. Endi Moskvadan uchmoqchi bo'lganlarga ham onlayn biletlar qilib beryapmiz, onlayn orqali biletlar yozyapmiz. Onlayn biletlarimizning nomerlari Telegramga yozishadi. Telegram mana do'stlar ekranlarda ko'rib turibsiz, mana shu nomerga Telegramga yozsanglar, onlayn tarzda biletlar qilib beriladi. Bugundan boshlab xudo xohlasa telefonlar har bir insonning odamlar telefonlariga javob beriladi. Prosta qiz bolani ishga oldik, videoga tushmayman dedi. Endi bemalol hamma savollarga javob topasizlar. Yana aytilmagan nima gaplar qoldi? Aytilmagan eng ko'p savol aslida O'zbekistondan biz chaqiryapmiz-ku, mana kelib, uje patent olib ishlayotganlar bor-da.
qanday yo'l bilan kelsa bo'ladi, qana qilib, juda ham ko'p savol bo'ladi. Telefonni yarami shu to'g'risida. To'g'risida unaqa nomerlar kelib, bemalol shu yerdan javob bersa bo'ladi. Aviakassaga kelasizlar. Aviakassaga qanday kelishdi, hozir videoni oxirida ko'rsatamiz. Metrodan chiqib, буквально, ну, necha metr, 200 metr metrodan chiqib kelasizlar. Tamam? Metro Prospekt Prosvещения Sankt-Peterburg shahrida. Agar boshqa shaharlarda bo'lsanglar ham bemalol biletlar olishingiz mumkin. Yana shunaqa narsalar chiqyapti. Peterdan qimmat, Moskvadan arzon deyapti. Xohlasanglar, agar sizlarda 10 kishi, 20 kishi, 30 kishi bo'lsa, bilet oladigan. Biz spetsial avtobus qilib beramiz, o'sha avtobusga o'tirgizib, Moskvaga olib borib, Moskvadan O'zbekistonga uchirib olish imkoniyatlarimiz ham bor. Так что bemalol shu narsalar haqida murojaat qilasizlar. To'g'ri aviakassamizga kelasizlar, qo'shimcha ma'lumotlar, ya'ni nima aytib olmagan gaplarimizni hammasini shu yerdan eshitsanglar bo'ladi. Hozir reyslar bo'ldi, hammasini gapirib bo'ldik-a. Xo'sh, do'stlar, hozir yana bir narsani ko'rsatmoqchiman, yuringlar. Bizning aviakassamiz yonida hozir kredit bo'limi, kredit bo'limidan tashqari byuro perevod, ну, hamma mana оформление патент hamma-hammasi ko'rsatilgan. Bemalol kelib, bu yerga murojaat qilishingiz mumkin. Kredit masalasida, patent masalasida va hujjatlaringizni perevodi, hamma-hammasi haqida mana shu yerdan qo'shimcha ma'lumot olsanglar bo'ladi. O'ylaymanki, hamma savollarga javob bera oldim, aynan aviakassa masalasida. To'g'ri, juda ham qiyin vaziyatdan o'tdik. Butun dunyoda reyslar bo'lmadi, o'zingizlar guvohsizlar, ko'rdinglar, eshitdinglar. Так что o'ylayman, hamma savollarga javob berdik. Hozir Abdulla akadan iltimos qilamiz, sizlarga qanday qilib metrodan to'g'ri aviakassamiz kelishdi, ko'rsatib beradilar. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Qo'llasa davom etinglar. Mana do'stlar, mana bu metro Prospekt Prosvещения i Tarkentr Nord. Mana ikkinchi etajiga chiqamiz hozir. Ketdik, hozir ko'rsataman qanday qilib aviakassani topish. Mana metrodan chiqqandan keyin eshiklar bor. Mana do'stlar, ikki tomondan chiqish bor. Bu tomondan va bu tomondan ham kirsa bo'ladi. Mana biz bu tomonidan ko'tarilamiz hozir. Tepaga ikkinchi etajga chiqamiz. Mana ko'rdinglarmi, bu tomondan ham kirsa bo'ladi, bu tomondan ham ikkinchi etajga chiqamiz hozir. Vot. Mana do'stlar, ikkinchi etajdan chiqqandan keyin to'g'riga yo'l yuramiz. Hop, chap tomonimizda Letual magazini bo'ladi. Mana do'stlar, chapga burilgandan keyin to'g'riga kirib kelyapmiz. Mana Dosti degan magazin bor, shuni oldidan o'ng tomonga burilamiz mana. Uzun koridorcha bor. Mana shuni burilamiz o'nga. Mana xush kelibsizlar Rahmonov aviakassasiga.